Assalomu alaykum. Yana kino haqida gaplashamiz. Demak, bugun kino taqdimda. Osmondagi bolalar 3-chi film. Premyera tafsilotlari. Zulfiqor Musoqov, bari Zulfiqor Musoqov. Xalqning qalbidagi, yuragidagi bir talqinni olib chiqqan. Yoshlar va kino oyligining yana bir taqdimi. Sudya. Shahar. Uchtepa tumanlararo sudining sudyasi Aziza Ismoilova bo'laman. Malak seriali rejissyori Xurshid Hasanov boshchiligidagi ijodiy guruh Hayot qo'shig'i nomli yangi milliy serialni suratga olmoqdalar. Unga olgan pulingizni halollab olingda, ukajon. Sheringiz ham ola keling. Sheringiz ham o'zingiz bilan ola keling. Shu hafta kinochilar uyining ostonasi yana qizil yo'lak bilan bezaldi. Bir zumda atrof premyeraga oshiqayotgan kino ixlosmandlari bilan gavjum bo'ldi. Joriy yilning 25-aprelida yoshlar va kino aksiyasining ilk taqdimotiga guvoh bo'ldik. Uzoq kutilgan premyera Osmondagi bolalar 3-film o'z muxlislarini bu masyanga chorladi. Qizil yo'lakdan 20 yildan so'ng qadam tashlab o'tayotgan film qahramonlari nigohlarida sog'inch va faxr tuyg'usi balqiganini ko'rdik. Мы, естественно, согласились и очень сильно обрадовались, потому что ждали этого, 20 лет. Мы читали сценарий, очень интересный, затрагивает душу, и было очень интересно, как это будет воплощаться в жизнь. Сейчас увидите, не можем раскрывать каких-то секретов. После выхода фильма вы все увидите сами. Все сами посмотрите, сделайте выводы. Кем был? У меня жизнь не связана с кино, только из глубокого уважения к режиссеру, к Зульфикару Мусакову, к глубокому уважению к нашим зрителям, которые ждали этот кино. Лично я согласилась. Больше в кино я сниматься не буду, вот у Кристины Таировой можете спросить. Да, тоже. Моя жизнь тоже не связана с кино. Я работаю совершенно в другой сфере. Так вышло, что я живу совсем в другом городе, поэтому... это для меня большой праздник. Кино через столько времени, это очень здорово. Qo'rqish odati borki, men hozir film boshlanishida bir boshqacha bir narsa bilan boshlangandik. Undan keyin yana shu darajada o'zgarib ketibdiki, hali biz va o'yladim, mana bir ikkinchi planlik qolib ketdik shakilli bir paytlar heroylarni o'ynayotgandik. Shu osmondagi bolalarda. Lekin baribir xursandman, qanchalik xursandligim shuki, Zulfiqor Musoqov baribir Zulfiqor Musoqov. Ovoz berish jarayonini ham ko'rdim, ishlar jarayonida ham bo'ldim. Menimcha xalqimizga yoqadigan, yaxshi bir ko'radigan film bo'ldi degan umiddaman. Chunki o'shanda bir ozginagina ko'rganimni o'zidan sezilib turibdi kadrlarida. Menimcha bu anchadan bir odamlar kutgan bir yorug'likni, bir odamlarning ichiga kayfiyat, bir xursandchilik olib keladi degan umiddaman. Ilohim Osmondagi uch bolalarni yo'lini bersin, chiroyli bo'lsin, xalqimizga manzur bo'lsin. Odamlar kelib ko'rishsin bu narsani. Yaxshi mehnat bo'ldi, yaxshi ish bo'ldi. Menimcha shunga yarasha bir mahsulot ham bo'ldi degan umiddaman. Bu kinoga endi juda ham kutib odamlar qiziqib xatlar yozgan Zulfiqor Musoqovga. Mana hozir shunaqa savollar bo'lyaptiki, bu kino qanday chiqdi, u kino. O'ylaymanki, yutug'i shundaki, o'sha aktyorlar o'rnayapti, o'sha rejissyor yozgan. Zulfiqor aka bilan birinchi ishlashim, men juda ham ko'p kinolarda qatnashganman. Hamma narsani endi yaxshi aktyor bo'lsa, hammasini o'ziga qo'yib beradilar. Eng qadrlisi shundaki, bizni ikkinchi rejissyor sifatida bo'lib ishlagan Alfiya degan inson bo'lardi. Ana shu Alfiyani prototipi bo'lib, Alfiya o'sha Alfiya bilan nechta kinoda men birga ishlaganmiz. Ana shu Alfiya obrazini ijro etish menga vazifa berib tayinlandi, lekin ikkinchi rejissyorlarni yig'in desa, obshiy obraz desa bo'ladi, chunki ikki ham ikkinchi rejissyorlar o'zi shunaqa bo'ladi. Qora kosmik!
o'sha birinchi, ikkinchi Osmondagi bolalar filmida nima deydi? Birdamlik, do'stlik, haqiqiy munosabatlar olingan, endi tema, platforma masalasida va o'ylaymanki, o'sha tomoshabin mana shu bolalar bilan katta bo'lgan, bir xil yoshdagi bolalar 10 yil oldin, 10 yil keyin nima bo'ldi shu bolalarni taqdiri degan juda ham qiziqib ko'radi. Qarsilar, qarsilar, qarsilar azizlar. Osmondagi bolalarda bir rejissor rolini o'ynadim. Bir ko'rib maza qilasizlar o'zlaring, sababiki o'sha xalqning qalbidagi, yuragidagi bir talqinni olib chiqqan. Endi mana hozir o'sha osmondagi bolalarni adalar, farzandlar o'ynayapti. Bu xudolisi bir serialga o'xshab, menimcha davom etdi. Dodalarini, navaralari o'ynayapti degan ma'noda ham keyinchalik serial qilish mumkin. Xudolisi bu film xalqimizni qalbidan, yuragidan joy oladi degan umiddamiz. Diqqat bilan ekranga nigohlarini qadagan tomoshabinlar bilan biz ham Osmondagi bolalar 3-filmni tomosha qila boshlaganimizda, kartinaning ilk kadrlarida qahramonlar paydo bo'lishi bilan muxlislarning guldiroz qarsaklari yangraganda, haqiqatan sog'inch ilinchi kuchli bo'lganini sezdik. Baxtiyor roli ijrochisi Timur Musoqov ancha ulg'ayganini, erkak yigitdan qat'iyatli oila boshlig'iga aylanganini ko'rdik. Xurshid qahramoni Davron G'ulomov tashqi qiyofasidan ancha o'zgargan bo'lsa-da, ammo film voqealariga sho'ng'ib ketganimizda o'sha o'smir yigit Xurshidning xatti-harakatlarini, o'ziga xos jihatlarini ko'ra boshladik. Hamdam roli ijrochisi Muzaffar Sadullayevning filmda ishtirok etmagani bizga, yanglishmasak, tomoshabinlarga ham unchalik sezilmadi. Chunki tanlangan ijrochi vazifasini uddasidan chiqa olgan. Javohir qahramoni Aziz Sultonov esa umuman o'zgarmagan. O'sha. Lola roli ijrochisi Kristina Toirova ham unchalik o'zgarmagan. Lekin oilasiga mehribon, qaynonasining sevimli kelini sifatida namoyon bo'ldi. Nargiz Javohirning rafiqasi ijrochisi Malika Alimova filmda deyarli 1-2 epizodda ko'rinish berdi xolos. Doda, men siz doktoringiz bo'laman. Nima shikoyat? Oshqozoningiz og'riyaptimi? Dilim og'riyapti, dilim. Dada. Osmondagi bolalar 3-filmni yakunigacha maroq bilan tomosha qildik. Nafaqat biz, birorta tomoshabin zalni tark etib ketmadi. Aksincha, manzur bo'lgan epizodlarda, dialoglarda olqishlar bilan o'z munosabatlarini bildirdilar. Rejissor Zulfiqor Musoqov ijodiga xos samimiylik, oddiylikni mazkur kartinada ham ko'rdik. Ijodkorimiz bu safar ham kuldira oldi, ham qalblarni ta'sirlantirdi. Ota va farzandlar o'rtasidagi munosabatlarning hayotiy isboti aks etgani bilan ham ushbu film e'tiborimizni tortdi. Aytgancha, mahoratli rejissyor qo'g'irchoqni ham o'ynata oladi degan gap nechog'lik haqiqat ekaniga ushbu filmda yana bir bor guvoh bo'ldik. Javohirga kech qolamiz. Dilim og'riyapti, dilim. Abdulloh, lutta bo'lsan. Endi nima qilamiz? 20 yildan beri kinokamera qarshisiga kelmagan ijrochilar qahramonlarini tabiiy talqin etganlarini, o'zlariga yuklatilgan vazifani bajara olganlarini ko'rdik. Aziz Sultonov ijrosidagi bir epizodda miriqib kuldik. Juda tabiiy chiqqan. Xullas, qisqa qilib aytganda, Osmondagi bolalar 3-film bizga yoqdi. Kinokartina taqdirini esa vaqt ko'rsatadi. Здравствуйте. Салам. Это месье. Bu janob Xurshid, shifokor. Это месье. Bu janob Hamdam, ssenarist. Месье Javohir, sportchi. Assalomu alaykum, opajon. Ko'rishmaganimizga ancha yil bo'ldi. Xurshidboz, o'zingizni ko'rmoq qo'shdim. O'zbekni joydagi yigit ekan. Bu
Yoshlar va kino aksiyasi doirasida taqdim etilayotgan filmlardan yana biri rejissyor Dilmurod Masaidovning Sudya nomli to'liq metrajli badiiy filmining premyerasi ham shu hafta kinochilar uyida o'tkazildi. Taqdimotga kino namoyandalari, kino san'atiga mehri bo'lakchi bo'lgan tomoshabinlar va albatta film ijodkorlari ham tashrif buyurdilar. Premyera o'ta hayajonli chunki biz qilgan ishimizga bugun baho beriladi. Qanchalar yaxshi va qanchalar o'rta hol va qanchalar yaxshi chiqmoqda degan baribir filmni ko'rgan tomoshabinda shu filmga nisbatan bir munozara va musohaba va o'zini bir nima deydi fikri hosil bo'ladi. Ana shunday fikr albatta shu filmga qilingan, shu filmga nisbatan hosil bo'lgan har qanday fikr bu demak bizni shu ijodkorlari, ayniqsa men rejissor sifatida ijodimga berilgan baho bo'ladi. Va men mana shunday bir tarixiy sanalarda yurtimizda juda katta bir o'zgarishlar oldida yana bir imtihondan o'tayotganimdan bir tarafdan xursandman chunki mana shunday bayramona kunlarda bayramga o'zbek kinosini bizning kinochilarimizni tuhfalarini qatorida Sudya deb nomlangan meni filmim ham borligi albatta bu nima deydi ham iftixorli ham jubur ko'taringki kayfiyatda men o'zim uchun birinchi o'rinda va bugungi tomoshabinlarga yoqimli tomosha tilayman xolos. Kino ishlamadilar, xush kelibsizlar. Qaynona kelimi qidig'idilari yo'q. Bu yerda masalan yer muammolari bor. Xo'sh, oilaviy muammolar bor. Xo'sh, aliment muammolari bor. Xo'sh, mana shunaqa muammolar, lekin bu muammolarni buni ko'rgan odam, filmni ko'rgan odam o'zini haq huquqini talab qila oladi. Qaysi to'g'riyu, qaysi noto'g'ri ekanligiga aqlan fikr yetadi bu filmni ko'rgandan keyin. Sudda o'ynagan Shodiyaxon, meni kelinim o'ynagan bitta sahnasi borki, meni kalishim qani deyman sahar. U yerda yalanglarni supurib yurgan bo'ladi, yugurgilab kelib, kalishimni topib, oyog'imga kiygizib qo'yadi. Bu endi men palonchiman. Men pistonchiman, men sudman demaydi. Haddan tashqari kamtarlik, hokisorlik mana shu suddan o'rnak olsa bo'ladi demoqchiman. Mana shu referendum mana 30-inchi bo'ladigan referendumga bevosita labbay deb javob bera oladi. Insonning odobi, axloqi, fe'l-atvori xo'sh, yaxshilik uchun qadam tashlashi, odob, axloq hammasi mana shu filmda mujassam. Bir narsani aytib o'tmoqchiman, boshqa rollarga qaraganda nimasi bilan farqli degan savolni bugun juda ham ko'p eshitdim. Jiddiyligi bilan avvalo ayollarni aynan o'zbek ayolini, zamonaviy o'zbek ayolini jamiyatda o'zini mustahkam o'rniga ega bo'lgan va shu bilan birga oilada o'zini mustahkam o'rniga ega bo'lgan kelin sifatida, ayol sifatida, rafiqa sifatida va qolaversa ona sifatida o'zini o'rnini topa olgan o'zbek ayollarimizni siymosi desam xato bo'lmaydi. Filmda birinchi ayol ikkinchi xotin bo'ladi. Ikkinchi xotin bo'lib turib, birinchi xotinim bilan ajrashgan xotinim bilan talashib, mol talashib, o'sha men sababli o'g'lim otasini o'ldirib qo'ygan bo'ladi-da. Shunaqa bir nimali rol, salbiy rol, ha, salbiy rol. O'sha farzandda ham shu darajada bo'lishiga, yetib kelishiga shu ona sababchi bo'ladi aslida. Bu film o'zi umuman juda ham tarbiyaviy ahamiyatga ega film. Odam qotilim bor. Oya. O'zi film bo'lganiga hayron bo'ldim. O'zi serial, o'zi seriyadan iborat. Lekin mavzusi juda ham hammaga kerakli mavzu. Bu bugungi kunimizda biz O'zbekistondagi qonun qoida deylik, qash kasb egasi bo'lmasin, baribir o'z yurti uchun, o'zini farzandlari uchun, o'zini xalqi uchun kurashadigan har bitta kasb bizga. Shuning uchun men bu serialda o'sha sudya ayol qizni qaynanasini o'ylayman. Unaqa qaynana qaynana kelin emas bu yerda. Bu yerda dugona, do'st, ona hammasi bitta menda. Aytmoqchimanki, o'sha sudyani uyidagi ahvoli oddiy ayol. Oddiy ayol xalqqa oldiga chiqib, xalqni taqdirini, ko'pchilik taqdirini hal qiladigan ayol. Lekin har narsa o'z joyida. Uyida ayol, kelin, ona, xotin deylik.
işke borsa bu halkımızın oşa elçisi, sudya. Benimce Suadiye Hancı da yaxşı oynayan deb oylayman. Biz için elbette juda katta masuliyet berilgan. Men ham ona ham qaynana bo'lishimga qat'iy nazar. Biz juda ham shu serialda Dilmurod Masaidov ishlaganda biz hammamiz juda mazaq qilib ishladik. Chunki o'z kasbini egasida. Bu yerda hamma professionallar o'ynagan. Unaqa ko'chadan kelgan aktyorlar yo'q. Epizodmi? Teatrlardan ishlagan aktyorlar bor. Menimcha tomoshabinga ma'qul bo'ladi deb o'ylayman. Kinochilar uyining katta zaliga jamlangan tomoshabinlar film ijodkorlarini olqishlar bilan qarshi oldilar. Tan olish kerak, keyingi vaqtda o'zbek kinosida mavzular ko'lami kengaymoqda. Maishiy mavzulardan ijtimoiy ahamiyatga ega, dolzarb muammolar aks etgan kinostsenariylar asosida yangi badiiy filmlar yaratilmoqda. Dilmurod Masaidovning navbatdagi yangi taqdimi aslida 30 qismli serial. Lekin unda yoritilgan mavzu e'tiborga molik bo'lgani bois, kino mutasaddilari serialning badiiy film nusxasini katta ekranga olib chiqishni lozim deb topdilar. Kechirish hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Kasalsan desa darrov kelib yotib olishingizni qarang. Shifokoringiz bilan gaplashdim. Soppa sog' ekansiz. Biz kartinani tomosha qilayotib shunga amin bo'ldikki, film ijodkorlari sudya ayol taqdiri orqali jamiyatdagi og'riqli muammolarni ekranga olib chiqishga muvaffaq bo'lganlar. Xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rni, ularning faol ishtiroki, muhim o'rin tutishi badiiy talqinda ishonarli ifoda etilgan. Bosh rol ijrochisi Shodiya Abduqodirova qahramoniga to'g'ri tanlangani va uning tabiiy ijrosi tahsinga sazovor. Men Toshkent shahar Uchtepa tumanlari rasodining studiyasi Aziza Ismoilova bo'laman. O'ta jiddiy, qandaydir bir yuragi qo'shtirnoy ichida muzlab qolgan deb ham qabul qilishimiz mumkin-da, lekin unaqa emasligiga amin bo'ldim. Hattoki sudya ayolini ham ichida oddiy ayolligi borligi, mana shu narsani ko'proq ochishga harakat qilindi. Nafaqat uni ishtagi, nafaqat uni metin irodasi, nafaqat uni aqli zakovati, balki uni ayollik hislari, uning onalik hislari, rafiqalik hislari, oddiy kelinlik burchlari, mana shu o'zbegim an'analariga sodiq qolgan holda hamma narsani bir varakayiga yelkasiga ortib ketayotgan o'zbek ayoli. Hozirda o'ylaymanki, hozir bunaqa ayollarimiz juda ham ko'p. Ular ko'pchiligi qay sohadan bo'lishdan qat'i nazar, o'z jamiyatda o'z o'rnini topgan, oilada o'z o'rnini topgan ayollarimiz qisman bo'lsa-da o'zini ko'radi deb o'ylayman. O'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ldi, chunki bu yerda ko'proq xato qilishga haqqingiz yo'q, chunki o'zingizdan to'qa olmaysiz. Bu protsessual kodeks, bu kodekslar, bu qonun, shu uchun mana shu yerda biroz terminologiyalarga o'zim yoshligimdan shu sohaga juda ham katta qiziqish bilan qaraganim uchun o'zim uchun qiziq bo'ldi. Qiziq bo'lgani uchun ham jarayon menga qiyin tuyulmadi. Onam huquqshunoslar, bu aytmoqchimanki, kichkinaligimdan mana shunaqa kitoblar davrasida, ya'ni har xil kodekslar davrasida katta bo'lganman. Onamning ham qaydir jihatlarini ko'rsatishga harakat qilganman. Meros bo'yicha arizani otangizni ikkinchi ayoli bergan. Ya chiroyli gapirarkansiz. Bunga haqqingiz yo'q. Meni eshitishingiz kerak. Kino oyligi doirasida katta ekranlarimizda namoyish etila boshlangan sudya badiiy filmi ham tomoshabinlarni befarq qoldirmaydi. Har holda biz buni filmni ilk marotaba ko'rayotgan muxlislar nigohidan sezdik. Demak, sudya kartinasini yaxshi qabul qilgan tomoshabin serialini yanada katta qiziqish bilan ko'rishiga ishonchimiz komil. Ayni kunlarda poytaxtimiz Toshkentning ayrim hududlarida hamda Toshkent viloyatida O'zbek telefilmining yana bir yangi milliy seriali Hayot qo'shig'i suratga olinmoqda. Mazkur serialning rejissyorlik kursisini Xurshid Hasanov egallagan. Ijodiy guruh serialning ilk sahnalarini tasvirga muhrlamoqdalar. Jarayonlar qizg'in kechmoqda. Ja qaravor mana shunday. Sal men tomonga ishlang keyin qanaqadir ovoz tushmayapsiz. Niçin? Az önce sağ arkada. Az kese ki, karapani kuz. Ha, şimdi buldum. Kanalar avazlı.
Rejissyorning bizga bergan ma'lumotiga ko'ra, Hayot qo'shig'i seriali bir oila atrofida kechadi. Kutilmagan hayot sinovlari, taqdir zarbalari qahramonlarni turli tasodiflarga duchor etadi. Qiziqarli voqealarga boy mazkur serialning asosiy g'oyasi ota va farzandlar o'rtasidagi munosabatlarga asoslangan. Serialda mehr-oqibat, muhabbat, do'stlik kabi insoniy fazilatlar ulug'lanadi. G'ayrilik, manmanlik, tuhmat kabi illatlar qoralanadi. Serialda aktyorlar ansambli salmoqli bo'lmasa-da, har bir qahramonga mos taniqli aktyor va aktrisalar jalb etilgan. Tohir Saidov, Rano Zokirova, Oysha Jo'rayeva, Gulbahor Dadamirzayeva, Asadulla Nabiyev, Oybek Sobirov, Baxtiyor Yusupov asosiy rollarni ijro etmoqdalar. Shuningdek, serialda yosh iste'dodlar ijrosi ham bor. Shifokka qarab turibdi. Barno! Sekin hal turma. Barno dedim, sekin tur. Barno! Barno dedi. Sekin ko'zi ham tortib oldi boyana qilib. Tort! Yoffalas boshingiz. Hayot qo'shig'i serialining tasvir yechimi ustida Mehmonxona, Tashxis seriallarini suratga olgan tasvirchi Mirzokir Mirsoatov ijod etmoqda. Shu kungacha serialning 30% tasmaga muhrlandi. Sima! Ha, gapir! Ay, hay, ketdi. Toqsan, o'zingdan qo'rq. Yoqvas svetdi. Aha. Tak, rada tomondan tutdingiz, boshqa Toyda odamlar yo'lda yiqilib o'lib qolishayotgan ekan. Qarang. Toy chegarasini yopsa, unda biz nima qilamiz? Hech kimni chiqarmayapti-ku ko'chaga. Sticker bor-ku, sticker. Bu koronavirus degan balo O'zbekistonga ham kirib kelishi mumkin. Namuncha ko'chada odam ko'p. Hafta so'ngida kinochilar uyida yana bir taqdimot bo'lib o'tdi. Kino oyligi doirasida rejissor Dilbar Yusupova boshchiligidagi ijodiy guruh tomonidan suratga olingan Bardosh filmi taqdim etildi. Bu haqda kelasi safar gaplashamiz. Malikki tuzukmi? Mana, kislorodda yotibdi. Nima? Mana mahalla yordam berib turibdi-ku. Men uyalaman, erkak kishiman. Ertalab xizmatga chiqib ketdi-yu, qaytib kelmadi. Bola qani? O'yindi yo'q. Zebo payni berib qo'ymas. Aldayapsiz. Ularni qo'liga tushsangiz, polis bo'lmasa o'lib ketasiz. Tezroq, tezroq. Azimana. Alloh. Bilaman o'zing. Bandalarini kechir ko'chsan. Milliy kinoimizga bo'lgan e'tiboringiz uchun tashakkur. Kelgusi safar ham biz bilan birga bo'lasiz degan umiddamiz. Ko'rishguncha.